Do'stlar, bugun 8 gektar bilan olishyapmiz. Xudo xolasa nasib biz yutib chiqamiz deb o'ylayman. Qaranglar. Shunaqalar bo'ldiki, hattoki nima keragi bor, o'tlarni tozalashni, o'lgan odamga nima farqi bor deganlar ham bo'ldi. Mana qaranglar, mana shu yerda mana tozalayapman, ko'ryapsizlar. Shu yerda hozir mana shu o'tlarning tagida qabr bor. Qaranglar, mana ochib beryapman sizlarga. O'zingizlar chista bir vijdonan baho beringlar. Endi o'zini aqlli tutishmas. Mendan aqlli insonlar juda ko'p ichiladi. Mana qaranglar, mana o'tlarni tozalayapmiz. Shu qabrda bir qachonlardir siz bilan menga o'xshab xandon otib kulib, hayot tashvishlariga egilib, bukilib, qiynalib, ne umidlar bilan, orzular bilan bu dunyoda yashab o'tgan bir yoki onaxonimiz, yo otaxonimiz, yo bir aka ukamiz, yoki da bir singlimiz yotibdilar-da.